Yashyapti. Yaxshisi e'tiborli bo'laman. Nimalar bo'lyapti o'zi? Bu ular tashrif buyurishni rejalashtirgan joy emas. Bu uchun uzr. Do'kondagi soch aksessuarlari bizni e'tiborimizni tortdi. Uni naqadar go'zalligini uzoqdan ham ko'ra olardik. Unday bo'lsa yaxshi. Biz sizni qo'riqlash uchun shu yerda bo'lamiz. Minnatdorman. Bu chindan ham juda go'zal. Ha, menimcha bu sizga juda yarashadi. Shunday deb o'ylaysizmi? Bu qanday katta olomon? Ular qirollik a'zolarini ko'rish uchun yig'ilganga o'xshaydi. Bunday paytlarda ehtiyot bo'lishimiz kerak. O, Malika Salakiya. Va ajoyib. Malika. Zot oliylari, iltimos, boshqa bunday ishni takrorlamang. Ha, bu uchun uzr. Qilmaslikka harakat qilaman.